kadastrda yozib qo'ygan, kadastr ko'rsataman dedinglar. Kadastriydalarda ham 19-blok yo'q. Nimaga deyinlarki bu narsani sizlar aniq joyi bilan chiqarmagansizlar? 19-15 qurilish kerak edi, 19-15da 19-10 ga qo'shib berib yuborgan. Xohlagan gapini gapiradi, og'iz bunikida, nima cheklayapsiz? Bular g'olib bo'lgan, auksionda yutganlar hali ham do'konda berilmagan bularga. Bu qonunan o'sha yerda o'ynagan ekan. Uni zapislari bor. Bu nomer 19-16 sonli. Iminda mashina qurilmaydigan bo'lib qoldi deyapti. Men 19-16 ga o'ynaganman. Hozir boshqa tadbirkor faoliyat yuritmoqda. Iminda mashina do'kon boshqaligini deb isbotlab beraman degan. Ikkinchi marta 10-yanvarda qoldirilgan auksionni ham xabarini berilmaganda. Sizlarda majburiyat yo'qmi ani chiqarayotganda, mana bu tochka, mana bu degan narsa yo'qmi deyapman. Shu Buzilayotgan joylargacha bor shitlaringiz aka. Hamma narsa bormadi. 27-dekabrda birinchi anaqa tender bo'lish kerak edi. Ba'zi sabablarga qoldirildi dedi. Do'konining ustida nomeri ham yo'q aka uni. Men orqada hech kim bormaydigan joyga borib, to'lov qilib, shartnoma qilib, men jin emasman. Bular ham katta xato qilgan bular. eski loyihada qat bo'lganu, yangi loyihada qat bo'lganini loyihangizni asosida bering, biz ketamiz. Bu yutib olsa ham yana boshqa odamlarga sotaveramiz qayta. 19-14 yonida 19-15 qurilish kerak edi. Joyi chiqarilarkan aniq lokatsiya chiqarilmas ekan. Qonun bilan, haq hujjat bilan ko'rsating menga. Bu boshqatdan qurilganda bu do'kon qaysi oylarda boshlangan bo'ldi? 37-14ligini nima bilan isbotlaysiz? 36-qator do'konda ko'p. 36-qatordan yana bitta ham bor ekan. Davlat aralash oldi deyapsiz. O'ta muhim obyekt tushadigan bo'lib qolsa, strategik ahamiyatga ega narsa tushadigan bo'lib qolsa, nima bo'ladi? O'zingizlar tushunsanglar bo'ldi, qolganlar qiziq emas. Bu joy bo'sh turibdi, bu yoqqa qurilish hech qanaqaga ruxsat yo'q deyapti. Hozirda men ko'rib turibman, do'kon turibdi. Chilonzor buyum savdo